Assalomu alaykum hammaga. LTNews bu kanaldan tayyorlanayotgan orqa stopimizga bola qaranglar. Ko'zga ahamiyat beramiz. Turimiz bosgan yo'na. Aslida o'zi bu yarki yo'nada telefonni xirlashtirib olamiz. Tak, bundoqsan ko'rinsa kerak. Zo'dan lekin ashiq haqiqatdan bo'yapti. Bu endi sal mayda ish bo'ladi bolalar. O'shani hisobiga ham sal qimmat chiqadi. Bu festivalga tayyorlanayotgan mashinaniki. Xudo xolisi, anaqa beramiz. Teksturasiga ahamiyat berasizlar. Agar o'zingizdan qanaqadir ideyalar bo'lsa, bemalol turasizlar, uni qilib beramiz. Ideya bilan birga chiqib o'radi. Tak, buni ko'zini yonish to'g'risi o'zi qilish planda yo'q edi, ulgurmaymiz deb o'yladi. Nima o'xshab qoldi. Okamni festivalga chiqyaptilar, xudo xolisi, u yerda ham mashinada turishini o'zini, mashinani o'zini bitta video rolik qilamiz, glavni esa chiqib olsa bo'ldi. Okamlar o'zlari mana nima biletini ham berib ketdilar, ukam mana sanga bitta podarok qildilar. O bu bir kishiga ekan. Endi buni ham qolgan kishilarga necha pul olinadi? Endi ko'ramiz bunisini. Tak, okamni hammasini berib ketdilar. To'g'ri berib ketdilar. Nima desa bo'ladi? O'zlari ham ukam chiqarsan dedi. Tak, endi mana hamma to'rimizni yana to'rimiz bosgani men o'zim ham yarkilashadi, uni endi hozir ko'rsatib o'tirmayman. Tayyor bo'lgandan keyin bitta to'liq video qilib qo'ya qolamiz. Kimga shunaqa ideyalar kerak bo'lsa, ya'ni tuning paralel yangi ideya qilish kerak bo'lsa, bemalol opisaniyadagi nomerlarga qilib yuborasizlar telefon. Xudo xolasa imkon qadar javob berib, xudo xolasa chiroyli qilib beramiz.